Salom, men sening qonayotgan milklaringman. Ba'zan ozgina qon ko'rsang ham meni e'tiborsiz qoldirasan. Bilasanmi? Shu menga juda yoqadi. Bir marta tish ipi ishlatib o'zingni qahramon deb o'ylaysanmi? Shunday davom et. Sen shunday yuvganing sari men yanada kuchli bo'laman. To'xta, bu nima o'zi? Tuz bilan ramashka suvi? Yo'q, bu achishyapti. Bu umuman adolatdan emas. Hey, men sening oq tilingman. Suv ichmaysan, tilni tozalamaysan. Qahva, shakar va ovqat qoldiqlari bu mening eng sevimli hayotim. To'xta, bu nima kukun? Ichimlik sodasi? Men sirg'ana olmayapman. Buni juda yomon ko'raman. Salom, men sening tish sezgirligingman. Men sovuq narsalarni yaxshi ko'raman. Muzqaymoq va sovuq ichimliklar hammasini sen uchun azobga aylantiraman. Bu nima issiqlik? Kim senga chinni gul yog'i haqida aytdi? Men bunga chiday olmayman. Demak, sen nihoyat tishlaringni parvarish qilyapsan. Tozalash, chayish va g'amxo'rlik. Yaxshi, lekin ehtiyot bo'l.